أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وارضى عن أصحابه أجمعين. أما بعد، وكان درس أجرمية كتاب دان المعربات بالحروف موزوز تتوختجان إديك وندا أولدين جوتكان موزويمز الأصل في الإعراب وما ينوب عنه المعرب بالحركات حركات بلا إعراب لنا ديجان سوز لاردة أصلي إعراب وفرعي إعراب يعني أصلي إعرابنا أصلي علامات بلان نائب و نورم بسر بولدگن بعضی کتاب لده فرعی ده بامت لده ماشه نائب یعنی ورم بسر علامت انا شونه اوتکن ایدگنی صدق بیدگن ده حرکت بلن ایراب لنه دیگن سوز ل تورنه اوتکن ایدیگ و اناوش سوز لنه اصلی ایراب قیس حرکت بولدیو و قیس حرکت لر نائب یعنی ورم بسر علامت بولده شونه اوتکن ایدیگ Yəni, qaytarıb otamız əcrumiyyə kitabını başıdan dəftər tutub, həmmə mavzuləni yazıb, məşqləni, təmrinləni qılıb, səvalləgə cavab verib, oqısıqına çünüş mümkün bolədi. Əgər ortadan bittə mavzunu uzunə işitsə, o işitkən adam çünməydi, başıdan, kitabı başıdan oqıb qəvamız ərəb dilidigə. kitobni tarjimasi bilan o'qib mashqlarni ham tushuntiryapmiz. Ana o'sha matnni yozib, mashqlarni bajarib, savollarga javob berilsagina darsni tushunish oson bo'ladi inshaalloh. Bugungi mavzuimiz al-mu'arabatu bil huruf. Harf bilan i'roblanadigan, ya'ni o'zi mu'arab degani, i'roblanadigan degani, yana eslab olamiz. So'zni oxiri gapda turgan o'rniga qarab so'zni oxiri o'zgaradi. So'zni oxiridagi holati o'zgaradi. Ko'pincha harakat o'zgaradi. O'sha harakatlar bilan o'zgarishini o't bo'ldik. Endi harflar bilan o'zgaradigan. Hammasi hozir so'zni oxiri o'zgaradigan so'zlarni oxiri o'zgaradigan so'zlar mu'rob deb ataladi. Mana shunaqa mu'rob so'zlarni oxirida harakat emas, endi harf bilan o'zgaradi. Ana shu mavzuni o'qiymiz. Harf bilan oxiri o'zgaradigan so'zlar. Qola muallif rahmatullohi alayhi aytdilarki, "Vallazi yu'rabu bil hurufi arba'atu anwa'in." Harf bilan oxiri o'zgaradigan, ya'ni i'roblanadigan so'zlar 4 xildir, 4 turlidir. Avvalan birinchi turi at-tasniyatu, ikkilik so'zlar ekan, mufrod emasda ikkiliklar. Chunki mufrodlar hammasi harakat bilan o'zgaradiganga kiradi. Oldingi mavzuda o'qidik. Saniyan jamoul muzakkari salimu. Muzakkarning sog'lom ko'pligi ikkinchisi va salisan al asmaul xamsatu. 5 ta ism. Robi'an al af'alul xamsatu. 5 ta fe'l. 5 ta ism nimaligini va 5 ta fe'l nimaligini ham oldingi mavzularda o'tganmiz. وهي عند بيشت فعل إسلات بوتوات يفعلان تفعلان يفعلون تفعلون وتفعلين فعل وأقول ومن أي تمن كي شارح رحمة الله عليه أي تبتلر من أي تمن كي القسم الثاني من المعربات آخر وزجر دي سوز لرنين إكينش قسمه وما معرب له وزيك قسم جبول نده المعربات بالحركات والمعربات بالحروف حرف بلا حركات لنده يعني معربات لجاني آخر وزجر دي سوز لرجع و حرف حركات بلا وزجر دي سوز لرجع و حرف بلا وزجر دي سوز لرجع بول نرده حركات بلا وزجر دي لان أقبل ديك إن دي إكينش قسم حرف بلا o'zgaradigan so'zlarni o'qiymiz bu mavzuda.
معربات لارنينج ikkinchi qismi ya'ni oxiri o'zgaradigan so'zlarning ikkinchi qismi al ashya ullati tu'rabu bil huruf harflar bilan oxiri o'zgaradigan narsalardir ya'ni so'zlardir al ashya degandan murod so'zlar degani wal huruf ullati takunu alamatan alamatan al-i'robi arba'atun nam i'robni alomati belgisi bo'ladigan harflar 4tadir 4ta harf إيراب علامات بولاليركا أولا الألف برنش حرف بو ألف أكا. ثانيا الواو كنش حرف واو إكا. ثالثا اليا وشنش حرف مزيا حرف إكا. ورابعا النون تورتنش حرف مز إيراب علامات بولاليركا حرف مز تورتنش حرف مز بو نون حرف إكا. والذي يعرب بهذه الحروف أربعة أشياء mana shu harflar bilan e'roblanadigan so'zlar to'rtta narsadir ya'ni to'rt xil so'zlardir yoki to'rtta so'zdir avvalan birinchisi at-tasniyatu ikkilik wal murodu biha al-musanna tasniyada murod musanna biz ko'pincha musanna deb ishlatamiz ikkilik va misaluhu al-misroni ikki shahar al-muhammadani ikkita muhammad al-bakroni ikkita bakr ar-rajulani ikkita kishi ثانيا جمع المذكر السالم ikkinchi harf bilan e'roblanadigan so'zlarning ikkinchi guruhi muzakkarlikning sog'lom ko'pligi sog'lom muzakkar ko'plik misaluhu buning misoli al-muslimuna musulmonlar al-bakruna bakirlar al-muhammaduna muhammadlar eslatib o'tamizki atoqli ismli al omidi faqatgina al bilan keladigan maxsus arab tilidagi arab ismlari bor al abbas al qosim degan ulardan tashqari qolgan ismlar muannas alam muannaslar alam ajamiylar jenskiy rod atoqli ismlar va arabcha bo'lmagan atoqli ismlar va undan boshqa atoqli ismlar ham o'zi al bilan ishlatilgandan tashqarilari birlik shaklida al bilan kelmaydi masalan muhammad yoki bakr so'zlari bitta mufrod bo'lganda muhammad bo'lganda al bilan hech qachon kelmaydi qachon al bilan kelishi mumkin musanna ikkilik bo'lganda va jam muzakkar salim ya'ni sog'lom ko'pli bo'lganda va ikkilik bo'lganda sodda qilib aytganda ikkilik va ko'plikda al bilan kelishi mumkin lekin mufrodda birlikda al bilan kelmaydi atoqli ismlar endi yana harf bilan e'roblanadigan so'zlarni uchinchi turi uchinchi so'zlar guruhi salisan al asmaul xomsatu beshta ism va hiya abuka va axuka va hamuka va fuka va zu malin الأسماء الخمسة اسم لارخام حرف بلا يروب لنا ديان سوز لارخ صوب لنا دي ولار أبوك سينين أتان سينين أكان حموك سينين قيناتان فوك سينين سينين أغزين وذو مالين مال إيجاس رابعا تورتنش تورة حرف بلا يروب لنا ديان سوز لان تورتنش قروخ الأفعال الخمسة بيش فيل ومثالها بيش فيل نين مثالة yadribani u ikki so'rayapti taktubani siz ikkingiz yozyapsiz yoki u ikki ayol yozyapti yafhamuna ular u erkaklar tushunyaptilar tahfavuna sizlar yodlayapsiz tasharina sen ayol bedor bo'lasan va mana shular hammasi beshta fe'l hisoblanadi bular ham harf bilan e'roblanadi masalan buni hammasini bayoni o'tgan raf holatida masalan musanna alif qaysi holatda keladi raf holatida alif keladi nasb va jar holatida ya keladi jam muzakkar salimda raf holatida vav keladi nasb va jar holatida esa ya keladi beshta fe'lda raf holatida vav keladi beshta ismda nasb holatida alif bilan mansub bo'ladi
جار خالد ديسه يا بلا مجرور بولادة ديش تفيل اسه بلا فيل اسلا بود اتبار بيرامز قوغن لار اسم ايده اما مسنى جا مذكر سالم و الاسماء الخمسه بلا همس اسم بلانا اوش خلي راب بولاد راف نصب و جار ما بيش تفيل بلا بنده جار بوميد بنده جازم بولاد راف نصب و جازم Endi raf holati mana shu nunni turishi bilan marfu bi subuti nun bo'ladi. Nasb va jazm holati esa bi hazfi nun, nunni hazf bo'lishi bilan bo'ladi. Yana hali wasati bayanu i'robi kulli wahidin min hadhihi al-ashya al-arba'a tafsilan. Shu to'rtta so'zlar guruhini har birining batafsil bayoni sayati keladi quyida hali keladi har bittasini alohida aytib beramiz deb mana boshlashdi i'robul musanna ikkilikning i'robi hozir men aytgan narsalarni qisqa qilib aytib berdim-u marfu bil alif mansub va majrur bil ya deb o'zbekchada aytib berdim-u xuddi shu narsa hozir keladi ikkilikning i'robi qola muallif rahmatullohi alayhi aytdilarki fa amma tasniyatu faturfa'u bil alifi va tunsabu va tukhfadu bil ya'i ikkilik Alif bilan raflanadi, ya bilan esa nasb va jar qilinadi. Va aqulu va men aytamanki, shorih Muhammad Muhiddin rahmatullohi alayh aytamanki dedilar. Al-awwalu min al-ashya'i allati tu'rabu bil hurufi at-tasniyatu. Harflar bilan i'roblanadigan so'zlarning birinchisi tasniyadir, ya'ni ikkilikdir. Va hiya ular al-musanna tasniya nima edi? U musanna kama alimta oldingi mavzuyimizda oldin o'tganmizda tasniya nimaligini mawadi'u dommati domma o'rinlari mavzusida mana unzur safha 49 49-chi stanitsaga safhaga qaragin deyapti bu kitobda 49 siz o'zingizni kitobingizda har xil nashriyot kitoblari bor de masalan men qo'limdagi kitobda 49 emas u umuman boshqa bet bo'ladi mani kitobimni qo'limdagi kitob bu PDF beti bilan to'g'ri kelmaydi. Sizning qo'lingizdagi qaysi kitob bilmayman. Mawadi uddomma mavzusida o'tganmiz. Oldingi mavzularni o'qigan odam biladi. Musanna nima ekanligi kelgan. Shuning uchun kama alimta bilganingdek musannani sen bilasan. Qad arafta fi ma sabaqa ta'rif al-musanna. Musannani ta'rifini oldingi o'tgan mavzuda bilib bo'lding. deyaptilar. Yana qaytarib vaqtni ketkazib aytib o'tirmayman deyaptilar. Va hukmuhu uning hukmini lekin hukmini eslatib o'tadilar. Va hukmuhu uning hukmi ayurfa bil alifi niyabatan ani dammati va yunsaba va yukhfada bil ya'i. Musannani hukmi dammadan o'rinbosar bo'lgan alif bilan raflanishi va ya bilan esa jar va nasb qilinishidir. Ikkilikni hukmi alif bilan dommadan o'rinbosar bo'lgan holda alif bilan raflanadi, ya esa nasb holatida fathadan, xof ya'ni jar holatida esa kasridan o'rinbosar bo'lib, demak ya bilan nasblanadi va jarlanadi. Al-maftuhu ma qablaha al-maksuru ma ba'daha niyabatan anil fathati aw al-kasrati. Mana shu nasb va jar holatida esa nima bo'ladi o'sha ya'ni al-maftuhu ma qablaha yada oldin fatha kelgan bo'ladi ma al-maksuru ma ba'daha yadan keyin esa kasra keladi ya'ni ayni bo'ladi-da yada oldin fatha yadan keyingi nunda esa kasra keladi ya'ni ayni bo'ladi nasb va jar holatida luboy ikkilik so'zi oxiri ayni bo'lib tugaydi o'sha ayni degan holatida y nasb holatida fathadan jar holatida esa kasradan o'rin bosar bo'lgan y hisoblanadi va yusalu bihi ba'da al-alifi aw al-ya'i nunun takunu 'iwadan 'ani at-tanwin alladhi yakunu fi al-ism al-mufrad nasb va jar holatida mana shu y dan keyin raf holatida ham raf holatida alifdan keyin nasb va jar holatida esa ya'dan keyin yusolu ergashtiriladi alif va ya'daki nun ergashtiriladi nun ikkilikda nimaga nun turadi ani yoki ayni bo'lib nega nun turadi
شنسها بقى بنات والدلع، تكون عوضا عن التنوين، عن التنوين الذي يكون في الاسم المفرد. وشيء كليكسوز مفرد شكل بريدي، مثلا قلماني بس مفرد نوبلت قلم، وش قلمون ديجان مزد قلمون ديجان تنوين لي قلب ايت كان مزد اون دوامزي تنوين ديجان وزن نون قوشش ديجان يو نون لا نون توش بيرش ديجان تنوين ديجان تنوين ما لقينا ماش كتاب باش دوت كامس انا وش بير الوقت كان نون توش برلك تيجي نون توش دان ايواز بولب اكلي كدايام الف ويا دان كين نون ارجشترلاده تبيت واتل. ولا تحذف هذه النون الا عند الاضافه عندما نشو اني يوكي ايني بوغان ديجي نون هيش قاچا حذف بوميده، فقط كنا بيتا حالت تا حذف بولده إضافة بوغنده. مثلا قلمون بيتا قلم ديگه، يعني قلماني اكتا قلم ديگه، يعني محمد نين اكتا قلم ادب إضافة قيانمز ده قلما محمدين بولب نون حذف بولشه لازم بولد. يوكي محمد نين اكتا قلمنا aldım دسي منصوب قماخش بوسي أخذت قلمي محمدين ديمز قلمي نيد ميمز قلمي محمدين تبقيتمز. يوكي مجرور قماخش بوسي كتبت بقلمي محمدين محمدين اكتا قلم بلان يازدم بي حرف جر كي يلي كتشون بقلمي محمدين بقلمي ني محمدين قميمز چونكي إضافة بوغان ده mana shu birlikdagi tanvindan evaz bo'lgan nun hazf bo'ladi. Fa misalul musanna al marfu endi bularga mana misol etadi. Marfu ikkilikka misol hadara al qodiyani ikkita qozi keldi. Hadara fi'l al qodiyani fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi al alif نيابة عن الضمة لأنه مثنى. دمي القاضيان فايل بوغان لغو چو مرفو راف لغني علامة بنا شو ألف نمو چو ضمة دا ورم بسر بولب بنا شو ألف راف لغني علامة بولد نمو چو ضمة دا ورم بسر بولب ألف بلا مرفو بولد سي لأنه مثنى چونكي و بنا شو القاضيان إكليك بوغان لغو چون ضمدان أورم بسر بولجا ألف بلا مرفوع بولد والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد دب إيراب ليمز كينج جاب مثال مز قال رجلان إكي كش أيت أنا إيراب كيلد فكل من القاضيان ورجلان من إيراب بوشلاند مرفوعون هزما إت بولدم إنديانا كيلد لأنه فاعل فاعل بغان لجوتشو مرفوع وعلامة رفعه الألف نيابة عن الضمة راف لجني علامة هز إتم تبا دوز بيت لديم راف لجنا بيلجس ضمة دورن بسر بولجا ألف راف لجني علامة در نما جاتسي لأنه مسنة إكلك بغان لجوتشو والنون ألف تنكينج النون إسا برلك اسم ديجي تنوينان اورن باسر در دب ايراب ليسيس ومثال المثنى المنصوب منصوب مثنىجا مثال منصوب مثنىني منصوب اكلكني مثال احب المؤدبين واكره المتكاسلين فكل من المؤدبين والمتكاسلين منصوب لانه مفعول به وعلامة نصبه الياء المفتوح ما قبلها المكسور ما بعدها نيابة عن الفتحة لأنه مثنى والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. عند نصب حالة مثال اكتا أدابلي شنا اكتا أدابلي نيخش كورمان اكتا دنجسانا يومان كورمان مانا شو جابمز ديجي اكتا أدابلي و اكتا dengesi degan so'zlarning irobi boshlandi. Har biri mansubdir. Nima uchun mansub desiz? Li'annahu maf'ulun bihi. Maf'ulun bihi bo'lganligi uchun mansub. Va alamatu nasbihi ya. Nasbligining alomati esa ya harfi. Oldi. Ya'dan oldin fatha, ya'ni oldi fathali al-mu'addabayni
va keti esa kasrali bo'lgan ya nasbligining alomatidir. Niyabatan anil fathati fathada o'rin bosar bo'lgan mana shu ya oldi fathali keti kasrali bo'lgan ya nasbligining alomatidir. Nima uchun ya alomat bo'ldi fatha emas? Li'annahu musanna. Chunki ikkilik bo'lganligi uchun va nunu nun esa mana shu turgan ya'dan keyin turgan nun esa birlik ismdagi tanvindan evazdir. Va misalul musannal mahfuz majrur ikkilikning misoli nazartu ilal farisayni alal farasayni فكل من الفارسين والفرسين مخفوض إعراب باشلانة لدخول حرف الخفض عليه وعلامة خفضه الياء المفتوح ما قبلها المكسور ما بعدها نيابة عن الكسرة لأنه مثنى والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد عند إكلك اسم مجرور يعني جار قلن خالتك مثال إكتا ikki ot ustidagi ikki chavandozga qaradim. Mana shu gapimizdagi ikki chavandoz va ikki ot degan so'zlarning har birini e'robi mahfud, ya'ni majrurdir, jar qilingandir. Nima uchun majrur desa, liduhuli harfil xofdi alayhi degani oldidan xofd harfi, ya'ni jar harfi kelganligi uchun e'robi majrurdir. جار قلن ياندر وعلامة خفضه الياء المفتوح ما قبلها المكسور ما بعدها جار لغنى علامة تيسى أولد فتخالي وكيت كسرالي بولغن يا حرف در نيابة عن الكسرات كسر دا أورم بسر بولب كيلغن من شو يا جار لغنين علامة در نمو چون كسر بلا مجرور بومد دي يا بلا مجرور بولد دب kimdir so'rasa yoki o'zingizdan o'zingiz so'rashingiz kerak, esingizda qolishi uchun shunda o'zingizga javob berishingiz kerak. Li'annahu musanna, chunki ikkilik bo'lganligi uchun. Va nunu ya'dan keyin turgan nun esa birlik ismdagi tanvindan evazdir, ya'ni o'rin bosardir. Birlikdagi tanvindan evaz bo'lib, ikkilikda mana shu nun turadi. Ikkilikni e'robi tugadi. Keyingi mavzuimiz, buni ham o'zi Ramazonda o'qimaganim uchun o'quvchilardan ancha qolib ketganman. Bularni ham o'qib bo'ldik. Hozir bir daqiqa zaryadkaga ulab olish kerak ekan. Xo'p. Aslida o'quvchilar mana bu tamrinlarni ham qilib bo'lishdi, savollarga ham javob berib bo'lishgan. Al-mu'arabatu bil huruf, harf bilan e'roblanadiganlar, bular doskada yozib tushuntirganman, sizlarga ham tushuntirib beraman PDF-da. Babul af'alni ham o'qib bo'ldik biz. Ahkamul fi'l. Xullas, ancha anaqada videoda ancha ahkamul fe'lni ham o'qigan ekanmiz, qolib ketilgan. Shuning uchun bugun mana shu mavzuni ham, uchinchi mavzuni ham o'qib qo'yaveramiz. Inshaalloh. Qolganini ertaga. Hozir i'robu jam'il muzakkari salim. Muzakkarlikning sog'lom ko'pligining i'robi. Mana shu mavzuni ham o'qiymiz. Qola. وأما جمع المذكر السالم فيرفع بالواو وينصب ويخفض بالياء. عند كينج حرف بلا إعراب لنا ديجان سوزلرنا إكينش جروخ بو مذكر لكنين صاغلام كوبليج. مؤلف رحمة الله عليه أبو أجرم السنهاجي رحمة الله عليه أتلر كي مذكر لكنين صاغلام كوبليج يعني جمع مذكر سالم واو بلا رف لنا دي يا بلا إسا nasb va jar qilinadi. Va aqulu va men aytamanki deb shorih rahmatullohi alayhi aytibdilar. As-sani min al-ashyai allati tu'rabu bil huruf jam'u al-muzakkar as-salim va qad arafta fi ma sabaqa ta'rif jam'u al-muzakkar as-salim. Va men aytamanki
az yuqorida biz aytgan gap aytyaptilar. Harf bilan e'roblana degan ashyo degan narsalar emas, so'zlarning ikkinchisi, so'zlar guruhining ikkinchi guruhi, ya'ni jam muzakkar salimdir. Jam muzakkar salimning ham ta'rifini oldingi o'tgan mavzularda bilib bo'lding. Mana 44-betga qaraysiz. Boya aytganimizda, endi sizning kitobingizda 44 bo'lmaydi-ku. Mavadi'ud domma degan mavzuda o'qiganmiz uni. Yana esingizda chiqib qolgan bo'lsa, ochib qarab olasiz. Va hukmuhu, endi jam muzakkar salimi hukmi ay yurfa bil vavi niyabatan ani dommati va yunsaba va yukhfada bil ya. Jam muzakkar salim so'zlar, sog'lom muzakkar ko'plik so'zlar ning hukmi vav bilan, ya'ni dommadan o'rinbosar bo'lgan vav bilan raflanishi, ya bilan esa nasb va jar qilinishidir. Ya'ni esa al-maksuru ma qablaha al-maftuhu ma ba'daha niyabatan anil fathati aw al-kasrati. O'sha ya nasb holatida fathadan, jar holatida esa kasradan o'rinbosar bo'lgan va oldi kasrali va keti esa fathali bo'lgan, ya'ni ina shaklidagi ya bilan jarlanadi va nasb qilinadi. Va yusalu bihi va yusala bo'ladi. Mana bitta an bo'lganligi uchun va yusala bihi ba'da al-wawi aw al-ya'i nunun takunu ayvadan an at-tanwin fi al-ism al-mufrad va tuhzafa va tuhzafa bo'ladi. Mana bitta ham an bo'lganligi uchun hazihi nunu inda al-idofati ka nunil musanna. Yana hukmi, ikkita hukmi esingizda qolish kerak. Qarang, jam muzakkar salimi ham nechta hukmi bor ekan? Upshi uchta hukm bo'ladi. Uchta hukmdan birinchisi bu e'robdagi hukmi. E'robda ikkita hukmi bor ekan. Vav bilan raflanadi, ya bilan nasb va jar qilinadi. Bu birinchi hukm, bu e'robdagi hukm bo'ladi. Ikkinchi hukm esa o'sha yedan keyin ham alifdan keyin ham nun turishi. Bu esingizda qolish kerak bo'lgan ikkinchi narsa, ikkinchi hukmi. Mana bu musannaniki ham xuddi shunaqa. O'zingizga tushunarli qilib yozib olasiz mana. Alif bilan raflanadi, demak birinchi hukmi bu e'robdagi hukmi. Alif bilan raflanadi, ya bilan esa nasb va jar qilinadi. Ikkinchi hukmi o'sha alif va ya dan keyin nun turishi, bu ikkinchi hukmi. Va uchinchi hukmi esa izofada mana shu nunni hazf bo'lishi. Uchta bir, ikki, uch qilib yozib olsangiz yaxshi esingizda qoladi inshaalloh. Demak ikkinchi hukmi jam muzakkar salim ham qarang musannaga o'xshaydida, ikkilikka o'xshaydi, sog'lom ko'p muzakkar sog'lom ko'plik. Ikkinchi hukmi alif va yadan keyin nun ergashtirilishi. Nima uchun nun qo'yiladi desak, boya tushuntirganimizdek Muhammadun, Muhammadun deyapmiz, mana tanvin eshitilyapti, nun eshitilyapti, oxirida n tovushi eshitilyapti. Ana shu birlik shaklidagi nundan evaz bo'lib ko'plik, ikkilikda ham ko'pligida ham alif va yadan keyin nun qo'yiladi. Ana shu birlikdagi tanvindan evaz bo'lib nun ergashtiriladi. Bu ikkinchi esingizda qolishi kerak bo'lgan hukmi. Va uchinchi hukmi izofa qilinganda xuddi musanna kanunin kanunil musanna musannani nuniga o'xshab izofa qilinganda o'sha nun evaz nun hazf qilinadi. Jam muzakkar salimda ham hazf qilinishi ham esingizda qolishi kerak bo'lgan uchinchi hukmi. Fa misalu jam'il muzakkar salim al marfu'i raf qilingan, ya'ni raf holatidagi raf e'robidagi sog'lom muzakkar ko'plikning misoli hadarol muslimuna va aflahal amiruna bil ma'rufi. Fa kullun min al muslimuna wal amiruna marfu'un e'rob boshlandi. Li'annahu fa'ilun va alamatu rafa'i al vav niyabatan ani dommati. Nimaga oldin ham aytganman, yana eslatib o'taman, e'tiborli diqqatli bo'lsanglargina foydali bo'ladi, bo'lmasa vaqtingiz bekorga ketadi. Diqqat bilan eshitib, diqqat bilan yozmasanglar. Yana ham qaytaraman, bu ajrumiya kitobini nima uchun o'qiyamiz, boshidan beri aytib kelaman. Har bitta, demak, nahv o'rganayotgan inson, arab tilini o'rganmoqchi bo'lgan odam nahvni bilish kerak. Nahv bu asos, qoidalar. E'rob o'rganiladi. E'rob nimaligi hammasi tushuntirilgan. E'robni sizga aynan o'rgatadigan eng zo'r kitob mana shu ajrumiya bo'ladi.
qoidalarni boshqa kitoblardan ham o'qiymiz, lekin ayna i'roblashi qanaqa i'roblash, marfun li'annahu fa'il va alamatu raf'ihi, ana shu i'roblashi o'rgan. Mana man bekorga har safar i'rob boshlandi deb erinmasdan etib belgilab beryapman, bekorga emas, shunga e'tibor berishinglar kerakda. E'robini uziluvchi har bitta so'zi e'robini yozib olishinglar kerak daftaringlarga. Al muslimunani e'robi yoki amirunani e'robi, ikkalovi bir xil. Nima uchun? Chunki ikkalovi ham foil bo'lganligi uchun. Mana e'robi boshlandi. Muslimuna va amiruna so'zlarining har birini e'robi marfu, raflangandir. Nima uchun marfu deb o'zingizdan o'zingiz so'rashingiz kerak. Li'annahu fa'il, chunki u foil, foil bo'lganligi uchun marfudir. O'zingizga aytishingiz kerak, shunda esingizda qoladi. Rafligining alomati dommadan o'rinbosar bo'lgan vavdir. Nima uchun domma bilan emas vav bilan marfu bo'ldi deb o'zingizga o'zingiz savol berishingiz kerak. Shunda javobi ham turibdi. Li'annahu jamul muzakkar, jamu muzakkarin salimun, chunki bu jam muzakkar salim bo'lganligi uchun vav bilan marfu bo'ldi. Vavdan keyin turgan nun esa va nunu, nun esa ayvadun ani tanvini fil ismil mufradi, birlikdagi isimdan, birlik isimdagi tanvindan o'rin bosardir. Mana shu bilan, mana shu muslimuna va amiruna so'zlarini e'robi tugadi. Endi mansub, nasb, mansub holatiga, ya'ni nasblangan holatining misoli. Va misalu jam'il muzakkari salimil mansubi, nasb qilingan jam muzakkar salimning misoli ro'aytul muslimina ihtaromtul amirina bil ma'rufi. Tarjimasini aytaman. Mana mana bitta musulmonlar keldilar, yaxshilikka buyuruvchilar najot topdilar. Endi musulmonlarni ko'rdim, yaxshilikka buyuruvchilarni hurmat qildim. Fa kullun min al muslimina wal amirina i'robi boshlandi mansubun, li'annahu maf'ulun bihi wa alamatu nasbihi al-ya'u al-maksuru ma qablaha al-maftuhu ma ba'daha, li'annahu jam'u muzakkarin salimun wa an-nunu 'iwadun 'ani at-tanwini fi al-ismi al-mufrad. Masalan, e'tibor bergan bo'lsanglar, misol uchun darslarimda kuzatgan bo'lsanglar, i'robi bunaqa yozilgan bo'lmaydi ko'pincha. Nahul wadih yoki al-arabiyatu bayna yaday yoki offline da o'tgan doskada yozib ovozli chat qilib uzatganda ham shunda i'robini xuddi shunaqa qilib aytaman. Qatta o'sha mani esimda yod bo'lib qolgan. Mana shu kitobda qayta-qayta kelaverganini o'qiganimizda esimizda shunaqa yod bo'lib qolib ketgan. Kitobga qaramasak ham bemalol aytaveramiz. Sizlar ham har bitta so'zni i'robini yozsanglar, xuddi shunaqa esingizda yod bo'lib qolib ketishi kerak, agar to'g'ri o'rgansanglar. Agar esingizda qolmasa, demak siz nimanidir noto'g'ri qilgansiz, nimagadir e'tiborsizlik qilgansiz, dangasalik qilgansiz, yozmagansiz. Ana shunda esingizda, natijada esingizda qolmaydi. Shuning uchun dars jarayonida, demak, dangasalik qilmasdan darsga yaxshi e'tibor berish kerak. Muslimina bilan al-amirinani ham i'robi mansub, ikkalasi ham har biri demak mansubdir. Nima uchun mansub desa, maf'ulun bihi bo'lganligi uchun. Nasblikning alomati esa oldi kasrali va keti fathali bo'lgan ya'dir. Mana shu ya, demak, fathadan o'rin bosar bo'lgan mana shu ya nasblikning alomatidir. Nima uchun desa, li'annahu jam'u muzakkarin salim, chunki bu so'zlar al-muslimin, al-amirin so'zlari jam muzakkar salim, muzakkarlikning sog'lom ko'pligi shaklidagi so'zlar bo'lganligi uchun ya, ya'ni fatha bilan emas, ya bilan mansub bo'ldi. Bulardan keyin turgan mana bu nun esa birlik isimdagi tanvindan evazdir. Shu bilan to'xtatamiz, chunki bizda xutonam bo'ldi, sizlarda ham kech bo'lib ketdi. Tugatib qo'yamiz. I'robul asmail xomsani inshaalloh duo qilib tursanglar vaqtimizga, hammamizni vaqtimizga Alloh baraka bersa, ertaga kechikmay xuddi shu vaqtda o'qib qo'yamiz inshaalloh. Endi jam muzakkar salimni va misalu jam'il muzakkari salimil mahfuzi ittasaltu bil amirina bil ma'rufi va radiyallohu anil mu'minin fa kullun minal amirina wal mu'minina mahfuzun
لدخول حرف الخفض عليه وعلامة خفضه الياء المكسور ما قبلها المفتوح ما بعدها، لأنه جمع مذكر سالم، والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. إنده جمع مذكر سالم نين سوزلار نين مخفوض يعني مجرور بولش نين مثال اتصلت بالآمرين بالمعروف يحشلك أمر معروف قلوچلار دي يعني يحشلك بيروچلار بلان باغلاندم الله مؤمنلردن رازي بولدي يعني رازي بولسن ديگه معنى دي بو دعا معنى دي خام انا شو بو شكل ده ماضي فعل دعانه يعني بولسن ديگه معنى دي بلدرد اندى انا شو كتا جابمز ديگه امرين بيروچلار والمؤمنين مؤمنلر سوزلرنين هر برن اعراب باشلنده مخفوض يعني مجرور ده نموچو مجرور ده سي الددن جار حرف كيلگنلگي اوچون جارلگينين علامته اسه kasridan o'rinbosar bo'lgan oldi kasrali keti esa fathali bo'lgan yadir mana shu ya kasridan o'rinbosar bo'lib jar alomatidir nima uchun bunaqa nimaga kasrani o'zini qo'ya olmaymiz desak li'annahu jamu muzakkarin salim jamu muzakkar salim muzakkarlikning sog'lom ko'pligi shaklidagi so'zlar bo'lganligi uchun undan keyin turgan mana bu nun esa birlik ismdagi tanvindan evazdir. Inshaalloh keyingi safar i'robul asma'il xomsa va i'robul af'alil xomsani o'qiymiz va fe'llar tamrinlarini tushuntirib beraman. Man qilib bermayman, sizlarga nima qilish tushuntiraman. Savollarni tarjima qilib beraman, sizlar o'zingizlar javob berasizlar, tamrinlarni qilasizlar va fe'llar mavzusini ham inshaalloh Alloh nasib qilganda o'qiymiz inshaalloh. Subhanakallohumma va bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuka va natubu ilayk. Ila liqo'i ma'as-salamati fi amanillahi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.